Элегант, толори мардона. Марҳамат кунед, нав кушода шуд. Бачаҳои mana дасташон беҳад хушрӯй будааст. Mana bu sartaroshxona ishga tushdi. 18-avgustdan bemalol kelaverasizlar. Ish boshlandi. Zo'r sartarosh yigitlarimiz ochilish qilishdi. Gap so'z bo'lishi mumkin emas. Adresi o'sha trassa G'afurov, rayon больница ni oldida. Umuman, atmosferasiga gap so'z bo'lishi mumkin emas. Bugun hamma yoshlarni bular xursand qilishdi. Mana endi ishniyam boshlashgan. Narxlariyam qimmat emas. Xizmat ko'rsatishi a'lo darajada. Bu yigitlarimizni ishlariga omad, muvaffaqiyatlar tilab qolamiz. Doim ishlarini Alloh o'zi omadini bersin. Ishlash tarzlarini ko'ring. Juda необычный, haqiqiy zamonaviy barber shop. Mana o'tirgan bolacha birinchi klientlardan o'zimni o'g'lim Ramazon bo'ladi. Bunikini qilib qo'yishdi. Zo'r, gap yo'q, от души. Yigitlarga omad. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Marhamat, mana shu yerga tashrif buyuringlar. Rahmat. Salomat bo'linglar.